Assalamu alaikum. Londondan BBC barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zamon. Dunyo koronavirusga qarshi kurashar ekan, Suriya va Iroqda Doish qayta bosh ko'tarmoqda. Misr COVID-19ga qarshi qanday kurashmoqda? Shiddat bilan o'sayotgan holatlar, tang ahvoldagi shifoxonalar hamda o'xshash muammolar qarshisidagi Afg'onistondan navbatdagi hikoya. Karantin og'oz bo'ldi, xotinlar bo'yicha uyga qolsinlaydi. Bolalar va erkaklar hammasi uyga qoldira va ba'zi urushlar, janjallar ham xonadonlarga hijrat bo'ldi. Kobulda Afg'oniston tinchlik jarayonini muhokama qilish uchun bir kunlik xalqaro anjuman tashkil qilingan. 19 ta davlatdan vakillar hamda xalqaro tashkilotlar Jamhur rais Ashraf G'ani raislik qilayotgan ushbu video yig'inda ishtirok qilishmoqda. Zo'ravonliklarni kamaytirish, mahbuslar almashuvi va afg'onlararo muzokaralar kun tartibidagi asosiy masalalardir. Kobuldan BBC xabar nigori Fazil Ahmad Yolg'iz. Tolibon sulh masalasi ham ichkarida va ham tashqarida juda ko'p marta muhokama etilgan. Ammo Tolibon va Amerika o'rtasida bitim imzolanganidan beri ilk bor bu kabi uzoq masofadan katta xalqaro yig'in o'tkazilmoqda. Yig'in aytib o'tilganidek pandemiya sharoitida mos video orqali kechmoqda. Zo'ravonliklarni kamaytirish, mahbuslarni almashish kabi kelishuv shartlari bugungi muhokama mezidagi asosiy masalalardir. Lekin barcha kelishuv harakat Afg'oniston davlati va Tolibon bilan yuzma-yuz muzokaralarni yo'lga qo'yishga qaratilgan. Bugun Afg'oniston jamhur raisi so'zchisi matbuot anjumani o'tkazib, 4000 Tolibon mahbusi ozod bo'lganini aytdi. Albatta, shu paytga qadar, lekin bu so'zchi janoblari Tolibon tomonidan qo'yib yuborilgan mahbuslardan katta soni oddiy aholi bo'lganini tilga oldi. Ayni holda Afg'oniston hukumatining bu munosabatiga qaraganda bu jarayondan unchalik rozi ko'rinmayaptir. Lekin har qanday bo'lsa ham bu kabi sa'y harakatlar ikki tomon orasida muzokaralar to'g'ridan to'g'ri boshlanishga qaratilgan va ko'zlangan maqsad ham shu bo'lgan. Afg'oniston hukumati esa bu tomon barcha tayyorgarliklarni ko'rganini aytib, har kuni va har bir tarixda muzokaralar boshlansa, Afg'oniston hukumati tayyor ekanligini ta'kidladi, lekin Tolibon tomoni hozirga qadar tayyor emas degan iddaolarini qo'ydi. Allohning kichik askari Doish koronavirusga shunday ta'rif bergan. Koronavirus tarqalishi barobarida Iroq va Suriyada g'arb qo'shinlarining hozirligi ozaymoqda. Doish jangarlari esa vaziyatdan foydalanib zo'ravonliklar va qotilliklarni avj oldirgan. Jangarlar kurdlar nazorati ostidagi jamloqlarda qolayotgan minglab ayollar va bolalarni ozod etishga qasamyod qilishgan. Yaqin Sharq bo'yicha BBC xabar nigori Quentin Somerville lavhasi. Koronavirus balosi dunyoni falajlagan bir paytda Iroq va Suriyada urush yana avj olgan. Doish yana bosh ko'tarmoqda. O'tgan oy boshlarida Suriyaning Dayr az-Zur mintaqasida kurdlar boshchiligidagi maxsus kuchlar tun qorong'usida amaliyot boshlashdi. Mana bu ichkarisi qurollangan Doish jangarlari bo'lgan. 150 nafari birgina amaliyot davomida hibsga olingan. Ko'plari hamon yashirinib yurishibdi. Doish qaytdi. Xalifalik hayot deb yozilgan bu grafitida. Jangarlar odamlarga zug'um va zulm qilgan, pullari va mulklarini talagan, mahalliy mulozimlarni o'ldirgan. Odamlar qo'rquvda. Mana bu odamning o'g'lini ham Doish jangarlari o'ldirgan. Guvohlarga ko'ra, ularning ortidan motor tushgan va yetib olgach o'g'irlab ketishgan. Ertasi kuni do'stlari ularni qidirishga tushganlar. O'g'irlab ketilganlarning tanasidan judo qilingan boshlarini yo'lda topib olishgan. Koronavirus va qo'shinlarning olib chiqilishi oqibatida bu mintaqalarda g'arblik askarlar soni kamaydi, ammo osmonda harbiy uchoqlar tingani yo'q. Britaniya, Fransiya va Amerika uchoqlari cho'l va biyobonlarga berkingan jangarlar qarorgohlarini qayta-qayta bombalashdi. Ittifoqchilarga ko'ra, o'nlab jangarlar o'ldirildi.
Suriyadagi xalifalik pularekan jangarilar oilalardan bo'lgan minglab bolalar va ayollar hibsga olindi. Doyesh ularni ozod qilish bilan tahdid qilmoqda. Bu jamloqlarda ifrotiylar oz emas. Ayrimlar esa jangarilardan hafsalalari pir bo'lgani va farzandlari taqdiridan qayg'urishlarini aytadi. Biz bilan suhbatda Doyeshga qarshi so'zlaganlarning xavfsizlik tufayli ism sharflarini oshkor etmaymiz. Bu azobli. Men bolalarimni bu yerdan ketishini istayman. Albatta ular bilan yashagim keladi. Azoblarni unutgim keladi. Lekin ularni bu g'oyalardan qo'rqlash uchun ham boshqa joyga jo'natish lozim. Aks holda kech bo'ladi. Xasakaxda kurd maxsus kuchlari jamloqlardan qochganlarni qidirib amaliyot o'tkazishmoqda. Ichkarida ikki rus ayoli va yana bir o'zbekistonlik ayol farzandlari bilan. Ular Turkiya tomon yo'lga chiqishgandi deydi mulozimlar. Ularni endi yana jamloqqa qaytarishadi. Ammo boshqalar Idlibdan qochib qolishga muvaffaq bo'lishgan deydi. Odamlarni ma'lum pul evaziga turfa mintaqalarga chiqarib yuborish bilan shug'ullanadigan shaxs. Ular muntazam kelishadi. Oralarda Doyesh jangarilarining oilalari ham bor. Ular yo ozod qilingan shimoliy mintaqaga kelishadi yoki Turkiyaga qochishadi. Doyesh bir paytlar shaharlar va urdularni boshqargan edi. Endi yarador. Ammo bu yaralari bitayotgan ko'rinadi. Yana qad rostlamoqda. G'arb tomon harakatlari zoya ketayotgan bo'lishi mumkin, ammo Iroq va Suriyada yana kuch to'playotir. Dunyo koronavirus balosi bilan kurashar ekan, Doyesh paytdan foydalanib oyoqqa turmoqda. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Saudiya Arabiston haj ziyorati jarayonida sog'liqni va amniyatni saqlashga oid qator chora-tadbirlarni ishlab chiqqan. Bu yilgi haj joriy oy oxirlarida bo'lib o'tadi. Ziyoratchilar bu gal Ka'baga qo'l tekkiza olmaydilar. Shuningdek, bir-birlaridan 1,5 metr uzoqda turishlari hamda yuzlarida niqob bo'lishi talab qilinadi. Bu yil bir necha minggina kishining haj qilishga izin berilgan. Italiya hukumati xayriya tashkiloti kemasida kelgan 180 muhojirning tushishiga izin bergan. Pokiston, Shimoliy Afrika, Eritrea va Nigeriya kabi davlatlardan bo'lgan muhojirlar bir haftadan beri kema ichida qolishayotgandi. Ular orasida 25 nafar bola ham bor. Muhojirlar Libiyadan qochishgan va O'rta Yer dengizida yordam tashkiloti tarafidan qutqarilgan. Britaniya muzeylari, galereyalari va teatrlari pandemiya oqibatlarini bartaraf qilishi uchun hukumat qariyb 2 milliard dollar ajratgan. Ko'plab muassasalar agar favqulodda ko'mak berilmasa, kasod bo'lishlaridan ogohlantirishgandi. Afg'oniston Omma sog'liq vazirligi koronavirusni yuqtirganlar aniq sonini o'rganish uchun so'rov o'tkazmoqda. Tibbiyot xodimlari va Milliy hisobot markazi ishchilari antibody sinovlar uchun odamlardan qon namunalarini olishadi. Vazirlikka ko'ra, so'nggi 24 soat ichida 239 kishi virusni yuqtirgani aniqlangan va jami bemorlar soni 33200 nafarga yetgan. Ayni paytda pandemiya Afg'oniston ayollarining shaxsiy va ish hayotiga qanday ta'sir ko'rsatmoqda? Xotin-qizlar vazirligi so'zchisi Ro'yo Dodras gapiradi. Koronavirusi kelgandan Afg'onistonga boshlangandan sonra xotinlar xeyli mushkulotga qoldilar va majbur bo'ldilar karantin og'oz bo'ldi. Xotinlar bo'yicha uyga qolishdi. Bolalar va erkaklar hammasi uyga qoldi va ba'zi urushlar, janjallar ham xonadonlarga hijob bo'ldi. Biz bu yilga korona boshlangandan sonra taxminan 600 qazani biz sarf qildik, hammasi xushunatlar edi. Iqtisod bo'lgasiga ham haqiqatda sadama berdi. Xususan ba'zi xonimlar ediki, bular vaqan do'konlari bor edi, namoyishxonalar barqaror qildi, sanoat tuzatdilar va katta muassasalari bor edi, bular ham xeyli mushkulga qoldilar. Va ba'zi xonimlar bor edi, o'zlari uyga ekmak ketdi yo nono
samovar xonavodi bular ham xili mushkulotlar qoldilar. Katta ko'rgazmalar yo namoyishlar bo'ladiki, bizlar ham million bayramlar shakliga uzoq tarixdan barqaror bo'ladi. Ammo bu karantin bo'yicha bo'ldik, bizlar namoyishlarni ham barqaror qila olmadik. Va ro'y haliki vazirat muzdaron va xotirki mushkulotlar hal bo'lsin ijod qildi. Bu yerdagi bizlar ba'zi xonimlarni ulusvorliklardan, viloyatlardan shinosoy qildik. Xusob vohidoy duvimiz kerak, satay viloyatimiz edi. Bular ular ishlaydilar, hamkorlik qilaydilar. Bular shinosoy bo'ldi va bular ham ba'zi hamkorlar naqdiy va ba'zi masorif iqtisodi bilan bo'ldi ki, tosh mushkulati korona hal bo'lguncha. Va hamchunin ba'zi xonimlar sanoat ishchilari bor edi va bular bongladan qarz olib, bular ham xili mushkulotlar qoldi. Ya'ni koronavirus darkul katta mushkulotlarni ijod qildi. Va bizlar ko'shish qildik, bu mushkulotlar hali fasl bo'lsa, bir baxshi ko'rimiz edi, mardimga e'tibor bermoq edi, mardimga bildirilmoq edi ki, bu zamonga qanday guzaron qildilar, husn xushnatlarni yo shu katta kichik janjallarni uylardan bo'yatdi, uzoq qildilar, husn xonimlar bo'yat bu zamonga ko'proq sabr avsala qilsalar, bular hammasi xonimlarga ma'lumot berildi. Bu ham ta'lim tarbiya baxshiga bo'yat tabiz uylarga bo'lmasa erkak o'g'il qizlar bo'yat masalana ta'limi onlaydan istifoda qilsalar, bu hamchunin bo'yat bularga ko'proq tavajjuh bo'lsa, iqtisod bo'lgasiga tavajjuh bo'lsa, qonun baxshiga biz bu zamonga ma'lumot berdikki, qanday biz qonunlarni munazzam shaklga tatbiq qilamiz. Xotin-qizlar vazirligi so'zchisi Ruyo Dodras edi. Koronavirus bilan bog'liq vaziyat sizning hayotingizga qanday ta'sir qildi? Bu boradagi hikoyalaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasi orqali yo'llashingiz mumkin. Barnomalarimizni to'liq ravishda YouTube'dagi kanalimiz orqali tomosha qiling. Misrda ham koronavirus holatlari shiddat bilan o'sar ekan, shifoxonalar tang ahvolda qolgan. Hozirgacha mamlakat bo'ylab 75 ming kishi koronani yuqtirgani rasman qayd etilgan, ammo haqiqiy raqamlar anchayin ko'p deyiladi. Ayrim bemorlar kasalxonalarga joylasha olmagani tufayli olamdan o'tishgan. BBC xabarnigori Sali Nabil xabar qiladi. Misrning koronavirus bilan qanday kurashayotganidan achchiq haqiqat. Mahalliy xayriya jamg'armasining ushbu ko'ngillari davlat kasalxonasiga yordam berishga shoshilishmoqda. Fevral oyi o'rtalarida mamlakatda COVID-19 birinchi holati tasdiqlandi. Ammo so'nggi haftalarda xabar qilingan holatlar soni keskin o'sgan. Pandemiyadan ancha oldin ham zo'rg'a faoliyat olib borgan omma sog'liq tizimi og'ir ahvolga tushgan. Ahmad kasal onasini davolash uchun 10 ga yaqin shifoxonada onasiga joy topolmagan. Sarson sargardon bo'lib, u onasini o'z uyida karantin qilishga majbur bo'ldi. Doktor, menga sizga hech qanday yordam qila olmayman. Bu yerda qo'limdagi bor narsa qalam xolos dedi va onamni boshqa kasalxonaga olib borishimni aytdi. Ularda naoksijen balonlari va nada qon bosimini o'lchaydigan uskunalari bor. Ularning hech narsasi yo'q. Ahmadning onasi omon qoldi, ammo ko'p odamlar hayotini yo'qotishdi. Ko'ngillar yana bir bor yordamga kirishib, korona bemorlarini oksijen balonlari kabi asbob-uskunalari bilan ta'minlaganlar. Biz shifoxonalar o'rnini bosa olmaymiz. Biz bemorga kasalxonadan bistar topilganga qadar yordam qila olamiz. Ilk bor biz kasalning hayoti bizga bog'liqligini his qildik. Shuning uchun biz qo'limizdan kelganini qilishimiz kerak. Biz oksijen darajasi 60 ga tushgan odamlarga yordam berdik. Keyin ular ohista sekin yaxshilandi. Bu ajoyib hissiyot. Misrning ustuvor qudratlaridan biri hisoblangan harbiylar yaqinda koronaga qarshi kurashda 4000 bistarli muvaqqat katta shifoxonani qurdi. Hukumat to'lib toshib ketgan shifoxonalar haqidagi xabarlarni har doimgidek rad etib keladi. Rasmiylarga ko'ra, bemorlarga agar ular xavf ostida bo'lmasa, o'zlarini uyda karantin qilish tavsiya etiladi. Ko'plab boshqa mamlakatlar singari, bu yerda ham iqtisod uzoq muddatli tanazzulga dosh berolmaydi. Ammo pandemiyaning eng yomoni hali tugamagan. Agar odamlarning himoyalari kamayib ketsa, vaziyat bundan battar ham yomonlashadi degan qo'rquv bor. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.